755 SA raqamli avtomashina haydovchisi Sardor Qalandarov mast holda avtomashinani boshqarib kelayotganligi aniqlandi. Nafaqat gap so'zlarini, balki o'zini ham idora qila olmaydigan holatdagi haydovchi shu ketishda qanday ko'ngilsizliklarga sabab bo'lar edi, bir narsa deyish qiyin. Tibbiy ko'rik natijasi haydovchining mast holda ekanligini tasdiqladi. U o'tirishini qara endi. Ishonmay. Konuşup oturuyor onunla. Aya. Yıkılasana ağzını. Yıkılır. Серьезно, bolalaring bor. Lekin bir yaxshilik adam. To'g'ri. Yomonlikni olib turamiz. Hozir ichib bir yerga olib borib ursangiz yaxshi bo'lolmaydi mashina. Qo'ysangiz, ey. Nasha tilashmaydi. Yo, millionga qaytib. To'g'ri? Biz hech qanday qilmisizlar. Hech qanday. Yo'q. Bu olib turgan ham yaqinda o'sha. Yo'q. Normal bo'lsa, Shu ammo o'sha o'zini ishini ko'rarsa, o'zini ishini qilib, ishi. Ya men lo'qmanmi ya? O'chirib qo'y. Bir chelak ichdim, yana ichmaga botir edi. Ho'p. Yozib bering. Bo'ldi, qo'l qo'y. Tez tez yozib bering, voy bu. No, Toza yana havo nima chiqadi. kerak sizga? Bo'ldi, hech narsa Boshqa kerak. narsa kerakmi? Yo'q. Hı? 90M 297 FA raqam belgili Nexia avtomashinasi haydovchisi Rasul Allanazarov ham haydovchi sifatidagi burch va majburiyatlarini unutib, mast holda rulga o'tirgan. Bu haydovchi ham tibbiy ko'rik uchun keltirilgan joyida turli gap so'zlar bilan uzoq tomosha ko'rsatdi. Doğru verin, doğru, doğru. Muhtemelen Yok, şaka var. İçtim, ben içtim. Ben Teşhis gerek. Teşhisinize yine ağzım atmandı ondan. Fark et. Ben içtim. Siz Rusga qarab bering, shunday ko'zingizni qishatib qarab bering. Sebep? Rusga qarab bering, bo'ldi. Neden bo'ldi ben neden atışma bo'ldi to'xtatdim ihtimol. O'zbekiston Respublikasida chiqarib qo'yibdi. Alkogolli ichimlikni ko'p iste'mol qilish yani sog'liqqa zarar, to'g'rimi? Sog'liqqa zarar. Man roziman sog'lig'imga zarar bo'lsin, lekin ichaman. Ichaman. Birov sizga ichmang deb turmadi, ichib avtomashina boshqarman deb turibdi bizlar sizga. Bemalol ichavering. Shu spirtli ichimlik iste'mol qilib avtomashina boshqarganingiz uchun mashinangizni jarimaga qo'yamiz. Bo'ldi. Tushunarlimi? Bormi e'tirozingiz? Mashina neda? Ne?